Assalomu alaykum. Tanqidiy fikrlashga oid savollarimizda davom etamiz. Quyidagi savolimiz quyidagicha. Demak, jismoniy mashqlar inson sog'ligiga foydali ta'sir ko'rsatadi va qo'shimcha tasdiq sifatida jismoniy mashqlar bilan muntazam shug'ullanish viruslar orqali kelib chiqadigan kasalliklarni oldini oladi demoqda va virus shamollash kelib chiqishiga sababchi bo'lgan vosita. Va savol ichida virus degan narsani ishlatdik so'zni. Demak, shu ma'lumotlardan foydalanib quyidagi 5 ta tasdiqning qaysi biri to'g'ri ekanligini tanqidiy fikrlab topishimiz kerak. Demak, A tasdig'imizda jismoniy mashqlar bilan muntazam shug'ullanish shamollashning oldini ola olmaydi, deyapti. B tasdig'imiz dori vositalari shamollashning oldini olishda jismoniy mashqlardan ko'ra ancha samaraliroq usul, deyapti. Demak, C tasdig'imizda jismoniy mashqlar bakteriyalar tufayli kelib chiqadigan kasalliklarning oldini ola olmaydi, deyapti. D tasdig'imiz esa muntazam jismoniy mashqlar viruslarni yo'q qilishga yordam beradi. E tasdig'imiz esa muntazam jismoniy mashqlar shamollashning oldini oladi. Bizda to'g'ri javob E javob bo'ladi. Chunki jismoniy mashqlar viruslar tufayli paydo bo'ladigan kasalliklarni oldini oladi, ya'ni shamollashni hosil qiluvchi viruslarga qarshi immunitet hosil qiladi bizda jismoniy mashqlar, lekin o'sha kasallikni butkul yo'qotmaydi, faqat o'sha viruslarni jismoniy mashqlar o'sha shamollashni oldini oladi. Ya'ni viruslar bizga yuqishi uchun yuqishiga qarshilik qiladigan bizda immunitetni hosil qiladi. Endi bizda chalqituvchi javob variantlari bor. Ya'ni A javob variantida bizda aytgan, ya'ni bu bergan savolimizdagi tasdig'imizga zid javob bergan. Ya'ni jismoniy mashqlar shamollashni oldini ola olmaydi degan, lekin bizdagi berilgan ma'lumotlarga ko'ra jismoniy mashqlar shamollashni oldini olish kerak va bu tabiiy hol. B javob variantida jismoniy mashqlardan ko'ra dori vositalari samaraliroq degan. Bu biz qaysi vosita, qaysi usul samarali ekanligi haqida fikr yuritilmayapti. Shuning uchun bu tasdiq variantini umuman javobdan chiqarib tashlaymiz. C javobda bakteriyalar bilan jismoniy mashqlar o'rtasidagi bog'liqlik haqida umuman ma'lumot berilmagan. C javobda esa shu haqida ma'lumot berib ketyapti. D javobda esa jismoniy mashqlar virus orqali kelib chiqadigan kasalliklarni yo'q qiladi, deyapti. Jismoniy mashqlar umuman kasalliklarni yo'q qilmaydi. Jismoniy mashqlar o'sha virusni o'zini yo'q qila oladi. Ya'ni kasallik keltirib chiqaradigan virusni o'ziga qarshi kurashuvchi immunitet hosil qiladi. Shunday ham kasallik butunlay yo'qolmaydi, uni asoratlari qolishi mumkin. Shuning uchun D javob variantini tanlaymiz, ya'ni jismoniy mashqlar shamollashning oldini olishi mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Bundan-da qiziqarli va sizga foydali savollarimiz hali oldinda. Savollarimizga bo'ladigan takliflaringizni, murojaatlaringizni kommentariyda kutib qolamiz.